Bugungi sanamiz 26-yil, hafta kunimiz shanba, 7 mart sanasi. Bizda kelgan avtomobil bilan yangi Cobalt Midnight avtomobilimiz keldi. Турбошумка, мягкий balon, полочехол, метанка, hamma ishlari bo'lgan. Пробег i 17 ming. Mana Jentramiz olyapti, mana avtomat 20 Jentramiz kelgan. И bu tomondan ham qolaversa, yangi, eski bir 50 ga yaqin Cobaltlarimiz bor. Yili 15 dan boshlab to 25, 26 pachkalargacha bor. Nomlarga счёт yozib beramiz. 13 100 Style MCM, qora oq JK, 14 200, 14 100 qilib beramiz narmojon. 14 100 Midline qora oq JK ranglardan bor. Mana ukamiz aytib o'tadilar ma'lumotini. Yana bir bor hammalaringizga assalomu alaykum. Kirib kelayotgan 8 mart xotin qizlar bayrami bilan barchalaringizni tabriklaymiz. Bizani auditoriyamizni ichida onajonlarimiz kuzatishadi, opalarimiz, singillarimiz kuzatishadi bizlarni. Barchalaringizni kirib kelayotgan 8 mart xotin qizlar bayrami bilan chin yurakdan o'zim nomimdan hamda Jondor Lider avtosalon nomidan hammalaringizni muborakbod etib qolamiz. Mana shu 8 mart munosabati bilan mana shu avtomashinalarimizni bugun aksiyaga qo'yib o'tib ketyapmiz. Midline. Barcha ishlari qilib qo'yilgan 2025 Midnight variantidan. Shunday. Aka, buni narxini chiroyligina qilib obunachilarimiz uchun bitta qilib beraylik. Bo'ldi. Xo'p, narxini qarang. 12 500 ga olib ketinglar. Hamma nordlar bo'lgan Midline 25. Yana ustida kelsangizlar, xudo xohlasa, Narmonjon. Chiroyligina bonuslarni qilib beramiz. Kelaverasizlar, barchalaringizni taklif etib qolamiz va undan tashqari turli xildagi mashinalarimizdan bor. Naqd pul, avtokredit, barter asosida mashinalarimizni xarid qilishlaringiz mumkin. Shunday. Endilikda bozor chiqishingiz ham shart emas. Bizga aloqa chiqsangizlar, mana shu yerga mutlaqo tekin reklama qilib ham sotib ham beramiz. O'zimiz narx holda yaxshi narxga olamiz. Bizga tikov bo'ladi, nimasi bilan bemalol aloqaga chiqinglar, pastdagi nomerlarga o'zimiz olamiz, do'stlar. Kutib qolamiz barchalaringizni. Bizga aloqa qo'yishni unutmang. Shunaqa yaxshidan yaxshi videolarni o'tkazib yubormang.